Doğ karıştı. O da neydi? Yavaş iskeri mesek yansıza dişti. Siz neymi Ümit'i ile ilişki tayarmasını bulursunuz. Yaranım, ne hatırına koyun mu? Bu hana kadar arzu robin ve de yürse, bana hana kadar gelik kıbrabus, en kımmatını o verse hana kadar. Siz yapayım, bana karşılaşmışsın. Spol bulmaz mısın baba da? İlim ama yemiz spol bulmaz mısın? Bana aybım, yergi teyim etkenim mi aybım? Bana hama şuna kadar böyle gene için boş kaçı bulamayayım mı? Zeba Rahimovana, ne hiç faiz tanıdık? Lekin 80% bildiyle. Bak! TV podcast. Xo'p, hammaga assalomu alaykum, aziz do'stlar. Siz e'tiboringizda bugundan boshlab Zakir TV podkasti ish olib borish boshlaydi va bizani bismillah deb boshlagan birinchi oilaviy hurmat qiladigan yaxshi ijodkor, professional aktrisa va hozirgi kunda zamonaviy qilib aytadigan bo'lsak, bloger Zebunisa Rahimova. Bizani eng ilk, eng sevimli mehmonim hisoblanadilar bemalol. Bizani hamda o'zingizning muxlislaringiz bilan tanishib, ular bilan salomlashib olishingiz mumkin. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Erkalatib yubordilar hozir Dilbar. Rahmat kattakon, shunchalik hurmat uchun. To'g'ri tushunasizlarga umidaman, biroz hayajondaman, chunki birinchisi bo'lish hammayam qo'ldan keladigan narsa emas. Shuning uchun hozir bu podkastda birinchisi bo'lganim uchun ozgina hayajondaman. Qanaqa savollar bo'lishini bilmayman, lekin o'ylaymanki, Dilbar meni xafa qiladigan savollar bermaydilar. Qaytanga xursand bo'lib chiqib ketaman deb o'ylayman va sizlar uchun ham foydali qanaqadir ma'lumotlar yoki dildan suhbat bo'ladi degan umidda keldim, xolos. Siz to'g'ri yo'ldasiz. Xo'p do'stlar, men aynan Zebo Rahimovani talashim sababi bor, chunki aynan ularni ko'p intervyularini ko'rib chiqdim. Oz ko'p emas, 2 dona bergan ekansiz. O'shani ko'rib chiqdim va albatta muxlislaringiz tomonidan yozilgan prime efirlar meni e'tiborimni tortdi. Va bir narsani ochiq aytishim kerak. Biz siz bilan juda ham o'xshaymiz. Juda ham o'xshaymiz. Ya'niki, aynan sizni shu birinchi ilk mehmon sifatida chaqirishimizning eng katta sabablaridan bittasi, men birinchi o'zimni deylik ichki dunyoyimga yaqin inson bilan suhbatlashgim keldi. Shunda balki men uchun oson bo'ladi, start olish dedim-da, o'shaning uchun iltimos Umid akamdan iltimos qildim. Keling, birinchi bo'lib Zebo Rahimovani chaqiramiz dedim, o'shaning uchun. Xo'sh, endi sekin suhbat boshlaymiz. O'ylaymanki, boshqa intervyularga umuman o'xshamagan va albatta boshqa ijodkorlar sizdan so'ramagan savollar bilan bugun sizga murojaat qilaman va albatta siz muxlislaringiz, bizning muxlislarimiz xalq bugun ko'pgina ma'lumotlarga ega bo'ladi aynan Zebo Rahimova haqida. Xudo xolisa, men ham shuni aytaman. Ko'p intervyu bermayman o'zi, tanlab-tanlab o'zimni qalbimga yaqin odamlarga intervyu berish xohlayman. Baribir u intervyuni ko'rganda odamni vaqti ketadi. Vaqt bu umr. Birovlarni umrini bekordan bekorga qanaqadir valdirvotli gaplar bilan o'g'irlashni xohlamayman ko'p. E'tiboringiz uchun bir gap aytmoqchiman. Zebo Rahimova juda ham aqlli, juda ham gapga usta qizlar, chunki ular professional aktrisa. Adashmasam, institutda tamomladingiz-a? 4-chi kursman. Bir oy ham qolmadi tamomlashimga. Uje 10 kunlarda olaman diplomimni. Demak, yaqinda bizga o'tirish sizda. Albatta. Yuvib beramiz. Xo'p, boshladik. Hammamiz bilamiz bu narsani, siz muxlislaringiz ko'proq. Yaqinda Zebo Rahimova chet el safaridan qaytdilar. Taassurotlaringiz bilan bo'lishing, keling shu narsadan boshlaymiz. To'g'risi, bu maqtanish emas, boshqa narsa ham emas. Shunchaki rostdan dam olib turish kerak ekan. Men taolamanmi, yo'qmi, ko'pchilik biladi, ko'p ishlayman. Hamma shu vaqtgacha erishgan narsalarimni avvalambor Alloh xohlagani uchun, keyin o'zimni mehnatim bilan erishganman. Ularga erishish albatta oson bo'lmagan, ko'p ishlaganman. Birinchi marta dam olish uchun bu chet el safariga chiqishim. Oldin chiqmaganman. Bu birinchisi. Haqiqatda dam olib turish kerak ekan degan xulosa oldim. Dunyo tashvishlari qolib ketadi, dam olinglar. Uni ustiga ko'pchilik o'ylaydi, chet elga chiqish qimmat deb, juda ham qimmat deb. Hozir dam olishga ham bo'lib to'lashga chiqsa ham bo'ladi-da. Men misol uchun iPhone olishga pulinglar bor, 1.5 ming dollarlab. Boshqa narsalarga topasizlar-da.
просто дам олиш учун, ман бу кругозорни кенгейтириш учун, йўқ, ўша 1.5 минг. 600 долларга, 400 долларга фирма ана қала борди ҳозир, гарячи турлар бор. Бемалол чиқиб кесанглар бўлади, 1000 доллар билан. Зато бутун умрлик эмоция, таассурот. Зўрди. Тўғри. Хўп, борган давлатингиз Миср. Миср. Ўзбекистон билан солиштириб кўрдингизми, қанақа? Энди har xil jihatlar bor. O'zbekiston bilan solishtirib bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Sababi hamma yon endi o'zini mentaliteti, o'zini qadriyatlari, o'zini qarashlari bor. Misr ozgina qoloqroq davlat, hali unaqa rivojlanib ketmagan, sivilizatsiyalar zo'r emas. Men ham Sharm el-Sheyxga bordim. O't tashkil topganiga 40 yil bo'lgan shaharcha. O't Egipt, ya'ni Misrliklar tomonidan emas, Arablar tomonidan moliyalashtirilib, dengiz bo'yidan o'sha toza qumga otellar qurilgan, dam oladigan kurort zona qilib qilingan. Lekin u Egiptga anaqa emas, aloqasi yo'q, ak finansiy u yoqqa ketadi Arabistonga, o'tdiga dam olganlarga. Misrga aloqasi yo'q ekan. Desa bo'ladi-da. Xo'p. Lekin mana Misrni ozgina aylandik, o't unda rivojlanib ketmagan. Misr aholisi faqat ishchi bo'lib o'sha yerda ishlar ekan deka, o'sha yerdagi otellarda. Lekin juda ham mehribon, juda ham turistlarga mehribon, o'zaro gaplashsa, lekin eshitish vashi qo'rqinchli ekan ularni. Xuddi urush ketayotgandek gaplashar ekan, gapirish ohangi, manerasi shunday ekan. Qo'pol ekan ularni gapirish ohangi bir-biriga, lekin ularda boshqa turistlardan boshqa pul kelish oqimi yo'q bo'lgani uchun, aynan men borgan shaharchada Sharm el-Sheyxda turistlarni hamma hurmat qilar ekan, hamma yaxshi gapirar ekan, chunki pul olib keladigan odam ular faqat, boshqa yo'li yo'q. Uni ustiga yog' ishlab chiqarishar ekan, yog' ishlab chiqarish rivojlangan ekan, sovuq siqish usuli bilan yaxshi yog'lar olinar ekan. Ey, mango yetishtirilar ekan bo'ldi. Yoqdimi mango? Afsuski, mango mavsumida bora olmadim, mango yemadim. Qovun yeb keldim, hali bizda qovun yo'q. To'g'ri. Aprelda bo'lgan edi u. Xo'p. Demak, yaxshi chet el sayohati Zebo Rahimovaga juda ham yoqibdi. Yuz ko'zlaridan bilinib turdi shundoq. Xo'p. Endi jiddiy savoldan boshlaymiz. Juda ham jiddiy savol. Menimcha bu haqida hech kimga aytmagansiz va bu savol sizga hech kim bermagan, balki yaqinlaringiz ham. Zebo Rahimova hech kimga bildirmasdan ko'chada saqich yopishtirib ketganmi? Naqadar jiddiy savol bo'ldi. Kutmagan edim bunchalar jiddiy savol. Saqich yopishtirib ketmaganman, tashlab ketgan. Nim ko'p bo'lgan afsuski, bu yomon odat, lekin musorchilikka tashish kerak, lekin an vaziyat bo'ladi, tez video olishimiz kerak, gapirishim kerak, qariyman musorchilik. Yo'q, musorchilikdan tashkillashtirib qo'yinglar, ko'proq. Topa olmayman, majbur ko'chaga tashiman daraxt paraxtiga. Afsuski. Jiddiy savolga javob. Mayli, ochiq javob berdi. Baribir, mayli bo'lsa ham. Xo'p. Zebo Rahimova qarasa, u bilan qaramaydigan narsa. Ko'ngil. Ko'nglim menimcha qaramasa kerak deb o'ylayman, chunki oyjonim, o'zimmi, onam juda ham yosh bola xarakterlida, kichkina qizchaga o'xshaydilar, erkalanishlari ham, gapirishlari ham, odam bilan munosabatligi ham xuddi o'zlarini yosh bola, yosh qizchadek tutadilar. Mani oyimga o'xshaydigan jihatlarim ko'p. Shuning uchun men o'ylaymanki, yoshim katta bo'lganda ham endi oyim 40 yoshga endi to'ldilar, oyim ham juda yoshli o'zimda. Ha, o'ylaymanki 40 yoshimda ham shunaqa bo'ladi xarakterim, undan u yog'iga ham shunaqa bo'ladi. Keling, oldin bir ma'lumot aytib o'tay. Men Zebo Rahimovani intervyularini ko'rganimda shunaqa bir holat meni ajablantirdi. Umid, siz partneringiz bilan ish boshlangandan keyin Zebo Rahimova ideya yaratishdan o'zini soqit qilganligi haqida ko'p gapirgan. To'g'rimi? Hozirgi kunda birgalikda ijod qilasizlar. Va bu hammaga ma'qul va manzur. Endi yana bitta savol tug'iladi. Shu joyida deylik, bu hayot hamma narsa bo'ladi va Zebo Rahimova umidsiz ijod qila oladimi? Bu hayotda o'z yetganingizdek hamma narsa bo'lishi mumkin. Har qanday vaziyatda ham odam sinib qolmasagina bu hayotda nimagadir erishishi mumkin. Sinib qolsa bo'ldi, o'sha joyida qoladi. Hayotda hech narsa o'zgarmaydi. O'sha nuqtada to'xtab qolmaslik kerak muhimi. Endi albatta, xudo ko'rsatmasin, lekin agar bu narsa bo'lib qoladigan bo'lsa, endi bu hayot bilib bo'lmaydi. Davom ettirib keta olmayman, bemalol. Lekin o'rni bilinsa kerak.
o'rni конечно bitta odam yo'q bo'lib qolsa hayotingizdan конечно bilinadi. Qanaqa bilinmasligi mumkin butun boshli odam yo'q. Xo'p, oldin mas deyarli taniganim uchun bu savolim uchun so'rayman. Oldindan lekin bab berishim kerak deb o'yladim. Zebo Rahimova oilada yagona farzand. Yagona qiz farzand. Va har bir qiz farzandni vaqti kelib taqdir o'zini hukmiga baribir bo'ysindiradi. Nima haqida gapirayotganim shunday so'ram. Albatta. Men ko'p o'yligan narsa haqida so'rayman. Zebo erga tegib otasini tashlab ketadimi? Ota-onasini. Ну, bu juda ham qo'pol gap bo'ldi, tashlab ketadi. Ну, baribir turmushga chiqib ketganimdan keyin kelib turaman ko'rganim. Qanaqa tasavvur qilish shu holatlarni? Masalan, Zebo Rahimova shu kungacha faqat ota-onasi bilan birgalikda hayot kechirdi. Usiz uy xovlab qolishi mumkin. Ota-onasi birgalikda qanaqa qilib biror bir yechim bormi yoki miyingizda, xayolingizda, planlaringizda? Mani eng ko'nglimni to'q qiladigan narsa bu ota-onam bir-birini sevishadi. Ota-onam Misrda ham mana mittalarni jamoasidagi ikkita bloger ham o'sha yerda Misrda dam olish o'tgan ekan-da. Keyin o'tib ko'rishdik. Agar storieslarim kuzatganlar bo'lsa bilishadi. Ular ham daje e'tibor berishdi-da, bilishdi. Bundoq qarashdi. Ota-onangizga vashi siz kerak emas ekansiz-da deyshtdi. Da, dedim. Men vashi kerak emasman ularga. Ular o'z bilan o'zi mazza qilib yurishadi. Daje mana hozir ishim ko'payib ketgan. Oldin uyda o'tirardim. Oyim adam keluvligi birga aylanishi ko'proq yaxshi ko'rishadi. Mansiz, ular bilasizmi qanaqa sevishadi bir-birligini? Men vau deyman-da. I, xudo xolisa men o'zimga ham shunaqa turmush o'rtoq xohlayman taqdirdan. Shu narsa meni xursand qiladiki, men siz ham ota-onam baxtli yasha oladi. Chunki ularda bir-biri bor. Endi xudo ko'rsatmasin bu taqdir ota-onam yoki otam yoki onamdan yemda qiyin bo'ladi bu narsani bilaman, lekin ular birgami, meni ko'nglim xotirjam. Ular mansiz baxtli bemalol yashasha oladi, lekin men bu degani ularni tashab qo'yman degani emas. Ko'rgani kelib turaman, qanaqadir finansiy tomondan har tomonlama yordam berishga, ularni qanaqadir xursand qilishga harakat qilaman baribir. Zebo Rahimova sochlarini qaytarayotganining sababi balki shumi? Deylik, hozir masalan Zebo Rahimova ayni gul kabi ochilib, ayni mana shunaqangi bir savollarga javob beradigan yoshda-da. Lekin nega? Yoki men ishonmayman, lekin menga hech kim umuman sochi jo'natmayapti yoki hech kim menga bunaqa qanaqadir taklif bilan yuzlanmayapti demay. Men bilaman, siz kabi qizlarni oshig'i. Da, bizda nafaqat bollar, ayollar ham ani o'g'liga olib bermoqchi ayollar ham juda ko'p. O'g'lining xabari yo'q. O'g'lining xabari, unaqalar ham bor, bunaqalar ham bor-da. Bir xil bo'ladi-ku, o'g'li yo'q, mashinaga gulini yopishib oladi, onasi qarshi bo'ladi. Amanda kelasi ham, onasi ham yaxshi ko'radi, o'g'li ham yaxshi ko'radi, chunki O'zbekistonni bilmadim, oq qizlar kam bo'lgani ham oppoqqin ekan, voy deb yaxshi ko'rib qolishadi onalari ham-da. Shuning uchun dars o'chim ko'p, lekin hozir o'ylamayman, tanlamayman. Men o'zimni, kelajagimni uchrashuvda 2-3 marta ko'rgan, deylik 1 yil ko'rgan odamimga ham ishona olmayman. Chunki u mening hayotim. Bu men o'zim bilan hali xudo xohlasa, Alloh umr bersa, 60 yil, 70 yil, 80 yil yashayman. Lekin bizda shunaqa mentalitetimizda shunaqa narsa bor. Turmushga chiqdingmi? Bo'ldi, peshanaga yozildi. Sen erli hayot juvonsan, qo'pol qilib aytsa-da. Xudo ko'rsatmasin. U er bilan qanaqadir mojarolar. Yana hamma hayotda ham bo'lishi mumkin. Hech kim meni hayotimda bo'lmaydi deb javob bera olmaydi. Ajralish qanaqadir, mana shunaqa vaziyatlar bo'lsa, bo'ldi, u qiz yomon. Erkak kishi yo'lini topib ketadi, lekin u qiz baribir 100% hamma butun xalq ham bu yaxshi qiz, yo'q, ajrashgan bo'lsa nima qilibdi demaydi. O'zidan ham o'tganki degan narsa bor bizani mentalitetimizda. To'g'ri, ko'pincha qoralov xabar, qoralov ayollari ayollarga, qizlarga ko'proq. Shuning uchun men qo'rqadigan narsam turmushga chiqib, u odam bilan ajrashib ketishdan qo'rqaman. Shuning uchun men o'zim ko'rib, bilib nechidir yil. Bir yil men uchun kam. Kamida 5 yillik tanidigan odamimga menimcha turmushga chiqsam kerak deb o'ylayman. Shu
Men korkadigan narsa ota-onam tashab ketish emas. Ota-onam mansiz juda zo'r yashashadi, lekin men korkadigan narsa bu birinchi o'rinda ajrashish, ajrashgan nomini olish. И so'raydigan narsam Allohdan ham birinchi bitta turmushim bilan, bitta odam bilan umrim oxirigacha baxtli bo'lish. Muvaffaqiyatli turmush. Ha, 5 yildan kam bo'lmagan tanish inson bilan o'zimni hayotimni bog'lamoqchiman. To'g'rimi? Bog'lamoqchi emasman. Kam bo'lmagan. Ha. Kam bo'lmagan. Bu variant umid bom. Ya'ni ana mana shunaqangi bir variantlar bo'ladi-yu. Ha, da, bor. Yo'q. Bor. Qarang, Zebo, bilaman, hozir o'rtalarda men ham xatoki ko'rmadim. Oraladagi munosabat do'stona. Bu nima deydi, to'g'ri fikrlaydigan har bitta insonga yaqqol bilinadi, yaqqol bilinadi. Lekin aynan mana shunaqangi gap-so'zlar o'rtada qanaqadir bir his-tuyg'ularni uyg'otmagan shu paytgacha. Masalan, sizda bo'lmasligi mumkin, lekin ular taraflama. Ayol kishini hissiyotlari juda ham sezgir bo'ladi. Men bu narsani juda ham yaxshi bilaman. Va o'ziga nisbatan qilinayotgan hissiyotlarni qay darajada o'zgargani va umuman qanaqa tusga qarab ketayotganini ayoli juda yaxshi tushunadi. Garchi o'zini ahmoqqa solib tushunmaganlikka olsa ham. To'g'rimi? Salgina. Albatta, biz hamma narsani bilamiz, o'zimiz sezamiz, bilmasak ham sezamiz. Xo'p, bu savol berilmagan savol, lekin javob berishni ham jamchalik xohlaydigan savol emas. Chunki bu savolga Umid Vines o'zi javob bergani ma'qulroq. Chunki men shunaqa sezvonman degani bu haqiqat degani emas. Shuning uchun o'zlar javob berganlar yaxshi bu savolga, lekin variantlar orasida borlar, yo'q emaslar. Lekin haqiqatda bizani munosabatlarimiz do'stona. Chunki ertalabdan kechgacha ish haqida gaplashamiz faqat. Juda ham ishimiz ko'p, ko'z tegmasin. Shuning uchun hali munosabatlar qanaqadir o'ylash, kim balki vaqtimiz bo'lmagandir. Вот. Uni ustiga yana bitta qo'shimcha qilaylik. Umid aka hali jiddiy munosabatlarga tayyor deb o'ylamaydilar menimcha o'zlarini. Yosh masalasidan. Yoshlar hali endi bir xilli 16 yoshida ham katta, bir xilli 30 yoshida ham kichkina. Jonsizmi? Hamma har xil ma'noda. Ular ish masalasida juda ham. Bu umid fikrmi? Shunda men bu yoshda o'zimni uylanishga tayyorman deb bilmayman. Yoki bu sizning fikringizmi? Bu mening fikrim. Mani fikrim chunki siz demak umidni uylanishga tayyor emas deb bo'lasiz. To'g'rimi? Uylanishga. Qaranglar, masalan, finansiy tarafdan tayyor. Lekin, qanday pul yetadi uylanishga? Bilaman buni. Zo'r to'y qilib. Buni bilaman. Buni bilaman. Lekin, unga hozir kerak emas deb o'ylayman. Uylanib, bitta odam bilan munosabat qilish, chunki uni qanaqadir qizlari bor, men sezaman, ayol kishi sezadi, qiz bor sezadi. Mana sezdilar. Uni qizlari bor, qanaqadir? Men bilmayman, ko'rmayman, qo'lim bilan ushlamaganman. Shuning uchun aytkim kelmayapti. Nu uni qizlari bor. U hali yurib olish kerak. Erkak kishiga o'xshab, bilmadim, shunaqa emas. Menimcha, yana bilmadim. Keyin munosabatlarga qachon tayyor bo'lsa, balki variant, lekin men unga turmushga chiqaman, undan boshqasini ko'zim ko'rmaydi, undan boshqasini hayotimga kirgizmayman, bu degani emas. Da, вот. Xullas, Umid, siz tekshirdasiz, qattiq tekshirdasiz. Biz hammasini bilamiz. Hammasini bilamiz. Shunday hozir bo'lib ozgina aytmadilar. Bilmayman deb, balki bilishlari ham mumkin. Balki bilishlari ham mumkin. Xo'p. Keling, umuman Umidni endi chetga surib qo'yamiz. Bo'ldi, Umid, siz umuman biz uchun hozircha yo'qsiz. Bo'ldi. Tugadi, to'xtadi shu joyda. Umid mavzusi. O'zlarini chaqirsanglar, Umid aka bilan mo'z gaplashardilar, bir o'tirib olib. Bu savol hozir 50% Zebo taraflama yechildi. Keyingi safar Umid aka sizdan buni yarmini so'rib oladilar, mayli. Xo'p, keling, endi umuman Umidni yo'q deb hisoblab, Zeboning ideali bormi o'z aslida? Shunaqa, masalan deylik, menga to'g'ri so'z insonlar yoqadi. Menga bo'lishi mumkin. Endi ba'zilarning fikri bo'yicha boy insonlar yoqadi. Shunaqa idealar bormi? Masalan, siz uchun qaysi xislat eng oliy darajada insonlarda? Aynan erkak kishida. Sevgi, rahim. Ya'ni ayol kishi baribir ojiza, unga sevgi bilan, rahim bilan murojaat qilish kerak deb o'ylayman. Sababi
biz ko'p xatolar qilishimiz mumkin. Qanaqadir qaysi joylardadir, men o'zim aqlli deb hisoblayman, lekin ayrim joylarda biroz, mana misol uchun bizani ko'zimiz bilan boshqacha bo'ladi o'sha vaziyat. Erkaklarning ko'z bilan boshqacha bo'lishi mumkin. Bitta so'z qanaqadir mani fikrimda to'g'ri bo'lishi mumkin, lekin qanaqadir noto'g'ri, yomon ma'nolari bo'lishi mumkin. Shunaqa vaziyatlarda kechira olish, shu rahimli bo'lish, mayli bu ayol kishi degan, i rahimli erkak kishi hech qachon ayoli bilan urushmaydi, bahslashmaydi. U ayol kishiligini biladi. Lutshi, mayli. Sen haqsan deb qo'ysa, u biladi o'zi nohaqligini. Biz bilamiz o'zimiz nohaqligimizni-da, lekin sen haqsan deb qo'ysa, u yaxshi bo'ldi. Mana shuni men rahim deb bilaman, erkak kishining rahmi. Chunki men nohaqligimni bilib turib ham, u menga bo'ldi sen haqsan uzr desa, bu rahim bilan menga shunaqa degan bo'ladi-da. Bu rahim degani voy bechorashga ki deyish kerak emas. Bu shunchaki ko'yniga azor bermasligi uchun mayli. I sevgi, sevgani uchun ko'p narsalarga tayyor bo'lishi. Masalan, men xohlayman, meni turmush o'rtog'im deylik, qanaqadir endi baribir so'rasang bir tog'dek so'ra deyishadi-ku, qanaqadir arzonroq BMW'da yursa, menga qanaqadir Gelik Brabus eng qimmatini olib bersa, qanaqadir. Bu sevgi. Вот, bu degani, misol uchun u Matisda yursa, menga Nexus 3 olib beryapti. Tushunasizmi? U o'zidan ko'ra meni ko'proq sevib, menga ko'proq rahim. Bu ayol kishi bunga yaxshiroq bo'lishi kerak. Bu mendan zo'rroqida yurishi kerak. Bu mendan yaxshirog'ini ishlatishi kerak. Shunaqa bo'lishini xohlayman. Idealim degan odam. Endi so'rasang, shu tog'dek so'ra deyishgani uchun shunaqasini xohlayman. Nasib qilsa, shunaqasi uchrasa juda ham xursand bo'lardim. Meni o'zidan ko'proq o'ylab, meni o'zidan ko'proq sevadigan inson. Va albatta ma'lumman, Zebo bu silashiga nisbatan javob qaytara oladi. Javob qaytara oladi. Chunki sevgi bilan, sevgi bilan, mehr muhabbat bilan, to'g'ri amal, to'g'ri ish bilan, albatta. Chunki men bunga ishonaman 100%. Xo'p. Zebo qanaqa to'y orzu qiladi? To'y haqida hali o'ylab ko'rmaganman, chunki to'y bu ikkita taraflar kelishuv asosida bo'ladigan narsa. Men mamnaqa narsa xohlasam-da, kuyov tarafi mamnaqa narsa xohlasa yoki kuyov o'zi mamnaqa narsa xohlasa, men o'rtasini olishga harakat qilaman. O'zimni mana shunaqa bo'lishi shart bo'lmasa turmushga chiqmayman degan tushuncham yo'q, chunki to'y meni hayotimda katta narsani hal qilmaydi. To'y bu shunchaki xalqqa mana men shu odamga turmushga chiqdim deb bilintiradigan narsa bo'ldi. Meni uchun shunaqa. Kim uchundir qanaqadir hayotida bir marta bo'ladigan unutilmas voqea. Albatta men uchun ham shunaqa. Lekin to'yda mana qanaqa narsa bo'lmasa men bu insonga turmushga chiqmayman deydigan darajada xudmi emasman. Uni sharoitidan kelib chiqib, uni moliyaviy tarafidan masalan yoki qara to'yga mana qanaqa qilsaydi Mamuncha pulim bor, mamunchasiga pul qilib, mamunchasiga to'y qilib, mamunchasiga mamnaqa narsa qilmoqchi edim. Nima deysan desa, albatta men u taklifni ko'rib chiqaman. Lekin yo'q, mamnaqa bo'lish shart degan niyatim yo'q. Zeboni shunaqangi saviya bilan keng fikrlashigi nima sabab? Nima turtki beradi? Masalan, bilasizmi? Hozir men siz javoblaringizni eshitaman, boshqa insonlar ham mana shu fikrni bo'ladi. Rad qilinmaydigan darajada deylik ko'p yigitlar uchun idealsiz. Aynan fikrlash borasida, chunki hozirgi kunda bunaqangi fikrlaydigan qizlar juda ham kam. Buni katta sabablardan bittasi ilm. Endi biror bir joy sifatida institutni qo'sha olmayman, chunki siz ham masalan bu bilimga, ilmga ega bo'lish mumkin. Nima asosi shu narsada? Zeboni nima shu darajada ko'tarib turadi? Albatta ilm. Men juda ham ko'p o'qiyman, kitob o'qiyman, vaqtim yo'q vaqtlarda audio kitoblar eshitaman yoki audio kurslarda o'qiyman. Oxirgi 1 yil davomida hali bitta ham audio kitob o'qimadim, faqatgina onlayn kurslarda qatnashdim. Nima kurs chiqsa, o'zim hurmat qiladigan odamlarimdan, psixologlarimdan, masalan, Amira Rashidovani hech qaysi kurslarini qoldirmayman, hammasini eshitaman. Madina Nigmatullayeva, hammasini eshitaman. Muhim ayol, turmushgacha, minus marafon qildilar, hammasini eshitganman. Amira Rashidovani, Qizil pomada, ongli detoks, anaqalari ham bor edi.
sevgi mania. Uchalasini ham eshitganman, o'qiganman, qayta-qayta kerak bo'lsa. Munisa Rahimjonova barokatli bomdod kurslarini plus isloq kursini ham qo'shib berdilar o'tgan oxirgi 7-chi patoklarda. Ikkala kurslarini eshitganman. Odam qanchalik o'qigani, qanchalik tushungani, qanchalik anglagani sari dunyo qarashi shunaqa kengayib borar ekan. Men o'zim aqlli deb, как o'zimga samotsenka berish uchun o'zim aqlliman, men zo'rman deyman, lekin jonchalik butun dunyo ilmini o'rganib qo'yganman deb o'ylamayman. Hali o'rganishim, hali izlanishim kerak deb hisoblayman. Odam qachonki izlanishdan, o'qishdan to'xtasa, o'shanda fikrlash doirasi o'sha joyda qotadi. U 60 yoshida ham o'qishda davom etsa, ilm o'rganishda yengilliklar bilan ham nafas bo'lishda davom etsa, hech qachon odam qarimaydi ham, dunyo qarashi ham qotib qolmaydi. Shunaqa hamma odam, как o'qimagan hamma demaylik, o'sha o'ziga nisbatan kamroq o'qigan odamlardan nimasidir ajralib, nimasidir o'ziga tortib turaveradi. Zebo Rahimovani ko'p do'stlari o'zini yoshi bilan deymi yoki undan yuqorimi? Masalan, biladi-yu gaplashganingizda o'zingiz tengdoshlaringiz bo'lishi mumkin, xuddi yosh boladek tuyuladi. Bo'ladimi sizda shu narsa? Mani do'stlarim yo'q. Yo'q, begonalar. Zebo yolg'izligini yaxshi ko'radi. Yaradim, do'tirna qo'yibman. Lekin u siz yaxshi ko'rasiz shu narsani. Bu men siz uchun bo'la emas, qanaqa. Da, menda bu yuragimdagi kemtik emas, qanaqadir. Men xafa bo'lmayman do'stlarim, begonalarim yo'lidan. Men bitta joyda prime efirda men siz bilan yaqin do'stlashmoqchiman. Yaqin emas, endi do'stlashmoqchiman. Zebo deyshganda yo'q. Men o'zimga yarasha do'stlarim bor. Men tanlab do'st qilaman va albatta har bir do'stimga vaqt ajratishga harakat qilaman. Agarda vaqt ajrata olmasam, qiynalaman, ya'ni vijdonim qiynaladi degan fikrlarni keltiribsiz. Ya'ni siz do'stlashuvga shunaqa bir muhim jiddiy qaraysiz. Albatta, chunki u odam sizni hayotiga kiritdimi, siz uni hayotidagi bitta muhim varoqsiz. Siz haqingizda sahifa ochildi uni hayotida. Siz uni hayotida chiroyli satrlar bilan qolishingiz kerak. Chiroyliroq qilib aytganda, yoki kirmang lutsh uni hayotiga. Menda shunaqa tushuncha bor. Unga kirdingizmi hayotiga? Chiroyli qoling yoki kirmang. Men hech kimni dilini ortib qo'yish xohlamayman bu hayotda. Baribir uni qanaqadir mayli diniylashtirmaylikki uni javobi bor. Men eng qo'rqadigan narsam birovning dilini ortish. I do'stlarni dushmanlarga nisbatan ko'proq tezroq xabar qilib qo'yish mumkin. Hozirgi kunda. Chunki ko'p narsa kutishadi. Do'stlar, albatta, ko'p narsa kutishadi. Dushman ha, nima qilar ekan, nima qilib tursa, tayyor bo'lib. Do'stlar, qanaqadir sizdan nimadir kutsa-da, men ishim ko'pligidan, qanaqadir deylik, unga vaqt ajrata olmasam yoki uni iltimosini bajara olmasam, u xafa bo'lib qolsa mendan, men o'zimni vijdonim qiynalib qoladi, siqilib qolaman, shu narsani deb o'ylayman. Men tug'ilganimdan beri o'zimni problemalarimni deb ko'p kuymaganman, ko'proq birovlarning problemasini deb kuyganman-da. Essiz, mashmani deb xafa bo'lib qoldi. Essiz, chunki kichkinaligimdan menga nisbatan ko'p ko'ramasliklar bo'lgan, lekin men ularni hech qachon как ularga xafa bo'lgan bo'lsam, men ularga borib aytmaganman, san yoki urushmaganman. Men ularni to'g'ri qabul qilganman. Bitta qiz bo'lganman. Ota-onam yaxshi kiyintirishgan, yaxshi yeb ichirishgan. Ustozlarimga qanaqadir qo'pol qilsa sovg'alar tinmagan. Maktabda ham, institutda ham, endi institutda to'g'ri yaxshi muomala qilishmagan ustozlarim, chunki institutga kam borardim. Maktabda yaxshi muomala bo'lgan ustozlarim tomonidan ham albatta ko'ramasliklar bo'lgan, shuning uchun sinfdoshlarim, o'zimni yaqin dugonalarim tarafidan ham, lekin men ularni to'g'ri tushunganman va xafa bo'lganman. Bechoralar meni ko'ra olmayapti, ichi qoralik qilib xafa bo'yapti deb. Вот shuning uchun lutsi men katta bo'lganim sari o'rtoqlarim kamayib, oxiri tugadi. Yo'q, bo'ldi. Hammasi shu ichi qoralikdan bo'ldi. Lutsi ko'rmasin meni, lutsi gaplashmaylik. Men o'zim yaqinlarimga xudoga shukr hali omadsizlik bo'lmadi hayotimda. Faqat yaxshi kunlar, faqat yaxshi yengilliklar bo'ldi. Do'stlarim bilan baham ko'rsam, o'zimni quvonchimni, men naqa qildim yoki men naqa narsa oldim, men naqa qilmoqchiman deb ih degan emotsiyalarni olganimdan lutch etmay qo'ya qoling. Nima qilaman ularni siqib? Shunaqa bo'lib qoldim. Men o'zimdan qarang, o'zimdan yuqoridagi odamlar
ne aldı da yugurup yürüş xohlamayım mən də və mən bu nərsə alayım deyib de. Lütçü onları kursunu satı olamam da eşitib yürəmə. Məsələn, mən xohlayım mən Amira Rashidovanı aldı da yürüb, ulu bilən xana qadır münasibətlə qılışı, gəpləşişi, ulunan fikir alışı. Xohlayım mən şunaqa aqlı adamlarla hazır etkənim de ki, Madina pədən, məsələn, yox ki, Munisa pədən, gəpləşib turamız, Munisa pədən kub individualni anaqa olamam. Konsultatsiya olaman, konsultatsiyalarni olaman, 100 dollar konsultatsiyalar bir soat. Lutchi ularga aytaman, lutchi ular bilan gaplashaman dardimni, chunki u haqiqiy psixolog, voy uzr urvordim. Chunki u psixolog, chunki u yashagan mendan ko'proq. I mendan ko'proq narsani biladi bu hayotda. I menga to'g'ri maslahat bera oladi. Men o'zim tengi qizlarga, men o'zimni dardimni aytsam, ular menga hech qanaqa maslahat bera olmasligini men bilaman. Lutchi dardimni aytmasdan quvonchimni bo'lishsam ular bilan, ular xafa bo'lib qolishyapti. Men qachon erisharmi kimman shu narsalarga yoki erishmasmikinman deb siqilib qolishyapti. Aynan hasad qilishligiga sabab bo'lib qolishdan qo'rqasiz. Albatta, gunohkor bo'lishiga sababchi bo'lib o'zimni oldida xuddiki maqtanchoqdek ko'rinishdan. Da, ular bilan yarasizmi? Albatta, ular bilan nima haqida gaplashib bilmayman, Dilbar, tushunasizmi? Men o'zimni dardimni aytsam, ular menga malham bo'la olmaydi. Zebora Himova o'zini muvaffaqiyatlarini yaqinlariga gapirishdan uyaladi. Chunki ularni yo'qotishdan, ularni ko'nglini ortishdan qo'rqadi. Shunaqa inson bo'lish uchun kim bo'lish kerak? Nima bo'lish kerak, deb bilmayman. Shunaqa nima qilay Dilbar? O'shaning uchun o'rtoqlarim yo'q. O'zim muvaffaqiyatimni aytsam, ular xafa bo'lib qolishadi, yuragi og'rib. Men uchun albatta xursand bo'lib rol o'ynab berishligimku, voy deb. Lekin ular xafa bo'lib qoladi, men bilaman ko'zidan. Chunki o'zingiz aytganingizdek bo'yi, biz sezgir jonzotmiz, desam jonzotmiz. Mavjudot deb qo'ya qoling. Juda ham sezgir mavjudotmiz. Biz sezamiz odam oldimizdagi ko'yni qanaqa. Xapami, xursandmi? Ayniqsa san'atkorlar, aktrisalar. Hattoki asabdan hozir nerv tolalarimni qimirlaganini ham bilibdilar, to'g'ri. Men yuzlar qizarib turganini ko'rib o'tirman masalan. O'shaday mana biz bir-birimizni ichimizni ko'ra olamiz. Qaysidir ma'noda endi 100% ko'ra olmasak ham sezamiz. Hozirgi holatimizni seza olamiz. Auramizni his qilib bir-birimizni. Vot. Shuning uchun men do'stlarim yo'q. Bu qaysidir ma'noda og'riqli nuqta desa ham bo'ladi, Dilbar. Chunki men bu vaziyatni to'g'ri qabul qilganman o'zimga. Shuning uchun men uchun og'riqli nuqta emas. O'zi umuman olganda, любой vaziyatda ham agar siz to'g'ri qabul qila olsangiz, o'zingiz shu narsaga shukr qila olsangiz, shu meni peshonamda bor ekan, shu meni taqdirim ekan deb, hech qaysi holat sizni xafa qila olmaydi. Sizni ko'nglingizni og'rita olmaydi. Shunchaki to'g'ri qabul qilishni bilish kerak bu narsani. Lekin agar misol uchun men ham men bu aqlan qanaqadir ko'p o'qigan odam bo'lmaganimda xafa bo'lardim, nega meni do'stlarim yo'q, nimaga meni hech kim ko'ra olmaydi, nega bunaqa hayot beshafqat. Men ularni ko'zi bilan hayotga qarab, o'zimga qarab, men ham agar ularni o'rnida bo'lganimda, meni 20 yoshli o'rtog'im mendagi natijaga erishyapti, men unga o'xshab yurimman. Men ham buchi hasad emas, bu hasadning boshlanishi. Как ano de kim tikmi, eh degan narsa-da, qani edi menda bo'lganda deb qoladi. Boshida ular ham harakat qilishadi. Xuddi sizdagi harakat qilishadi, lekin ularda nimagadir o'xshamaydi va keyin bahonalar topishni boshlashadi. Da. Chunki Zeboda ota-onasi bor, uzr. Chunki Zebo yolg'iz qiz, yolg'iz farzand. Ularga hattoki siz o'zingizni kuchingiz bilan erishgan narsalarni ham, deylik, ota-onangiz orqali erishgan deb o'zingizni qilishingiz mumkin. Xursand qilishsa, men xursandman qaytanga. Shunaqa bu narsa bahonalar topib yashash osonroq. Yashash osonroq bo'ladi o'shanda ular yo'lchi. Bo't. Men xursand bo'laman qaytanga o'sha bu narsa deb. Ha, kimdir olib bergan deb o'ylasizlar, lekin ko'rinib turgan narsa deb menga kim olib beradi? Har kuni ikkita reklama bor profilimda. O'shalardan olganman deb g'aman narsam bo'ldi. Xudoga shukr. Vat tushunarli. Demak, Zebora Rahimovaga hozircha do'st umuman kerak emas. Albatta. Men lutchi psixologlar bilan maslahatlashib yuraman. Zebo uchun qaysi savolning javobi og'ir? Qaysi savol berilganda sizni shu yog'ingizda nimadir tiqiladi? Bo'ladi-yu. Shunaqangi bir zo'r hayotda, mukammal deylik, ba'zi insonlar uchun ideal bo'lgan hayotda yashaydigan Zeboda nahotki shunaqa savol yo'q. Unaqa savol yo'q edi yaqin kunlargacha. Hozir bor. Eng asabimga tegadigan savol. Nega semirib ketdingiz?
bo'ldi shu. Asabim buziladigan savol. Mamadim yitqiladi. Sen ovqating yeb semirmayman degim keladi. Nu, ovqat yeb ham semirmayman ne alam qiladiganim. Bu gormonalni vaqtida uxlamayman. Soat 3 da uxlayman, 8 da turaman ertalab. 8 da o'zim tura olmayman. Hammani ham qo'lidan kelmaydi. 8 da kelib meni uyg'otadigan ishchim bor. Tushunasizmi? Men unga pul to'layman men ertalab kelib uyg'otgani uchun. Prosta men uyg'ona olmayman. Chunki kim uyg'ona oladi soat 3 da uxlab ertalab 8 da. Zebo hozir 22 yoshsiz. Voy, 20 yoshman. 20 yoshsiz. Zebo shu yoshda shunchalik tiqilinch grafik sizga nima uchun kerak? Boya aytib o'tganingizdek, hozir gullagan vaqtim. Men turmushga chiqqan odamdan keyin men to'ydan keyin ishlayman yo'q bilmayman. Yeyman aytganman. Bu karyera, xo'p, bu karyera, lekin o'z aytasiz-ku mana inson dam olib ham turishi kerak. Masalan, endi tushunib yetdim-da, endi tushunib yetdingiz. Endi masalan, shunga qarab, masalan, plan qilyapsizmi, shu yo'q, men hozir 3 da uxlasam, soat 9 da turaman. Hasabi 1 soat keyin turaman. Yoki umuman shunga o'xshagan qanaqadir. Ha, o'zim hozir shuni ustida ishlayapman. Bo'ldi, dam olib turishim ham kerak ekan. Chunki men shunaqa ishlab, to'g'ri, ko'p moliyaviy taraflama ko'p narsalarga erishdim. Odamga mashina olib berdim, o'zimga mashina oldim. Yana sizlarga yetmagan ko'p narsalar bor bu hayotda. Hammasini ham maqtanish etib xohlamayman, boya aytib o'tganimdek. Chunki xafa bo'lib siqilib qolishingizni xohlamayman. Lekin nima qilay, o'zimning emotsiyalarimni bir xilda bo'lishgim keladi sizlar bilan va aytaveraman. Xo'p, lekin sog'lig'imda katta muammolar bo'lishi boshlayapti. Hali 20 yoshman, mamatimda ajin bor tushyapti sekin. Chunki kollagen kamayib ketgan, qurib ketyapti terim. Yo, o'sha kollagen tarkibi yetishmay, mana bu suyakni bir nimalari yetishmasligidan. Normalni ovqatlanmayman, hammasi fast food bo'lib ketdi. Milliy taom deganlar ham baribir arzonroq tushishini o'ylashadi ular ham. Sifatli yog'dan ko'p joyda foydalanmasligi mumkin. Sifatli qanaqadir mahsulotlarni baribir svejiy mahsulot bilan bir kun ikki kunlik mahsulotda organizmga ta'siri ikki xil. Shu masalada qiynalayotganim uchun hozir buni yechishga harakat qilaman. Shu masalalarni joy-joyiga qo'yib olsam, men idealni olib ketaman. Menda achok, men endokrinolog bilan maslahatlashganman. Menda achok prosta shu bu ishish. Ishish, noto'g'ri uxlash, noto'g'ri ovqatlanishdan. Shular joyiga tushsa bo'ldi, men olib ketaman. Prosta menga shunaqa savol beravermanglar. Men shu yaxshi ishlab karyeramni qo'yolay deb semirib ketdim o'rtoqlar. Men yeyishdan emas, misol uchun 24 soat yeb yotmayman misol uchun. Men ishlayman. Mana endi o'tirdim, boydan bir yurdim. Vot shu narsa-da. Meni xafa qiladigan narsa xuddi men как будто uyda yotib, erini pulini yeb semirib ketgandek his qilaman-da. O'zimni shunaqa deysiz, nima semirib ketdingiz? Shunaqa gapirishadi ular. Ha, nima semirib ketdingiz? Voy, qanaqadir boshqa kommentlarda ham qanaqadir ko'rib qolishim mumkin. Qo'pol kommentlarni ham mol deysiz, semirib ketibdi. Voy, ossi bo'lmaydi, nima qiz bola narsa. Debdi, bunaqalar ham bor. Lekin meni to'g'ri tushuninglar, xudo xolasa kam oylada o'sha ozaman, chunki men o'zimni bilaman, qat'iyatimni, qanaqaligini. Men bitta narsani qilaman dedimmi, xudo xolasa qilaman. Meni qo'limdan keladi. Bo'ldi. Prosta men o'sha ishim ozgina kamaytirishim kerak, bilmayman, mo'jiz reklama narxini oshirish kerakdir. Kamroq chiqsa. Lekin balki ko'payib ketar shundan keyin. Kim biladi desin endi. Ana qadar risqoliqdan bilmadim. Hamma narsa bo'lgan ekansiz-da, o'zingizdan masalan, Allohim, Allohim, mana shunaqa bo'lish xolima, bitta joyda o'tirish xohlamayman, men hammaga kerakman, uchib qo'nib yurishim kerak. Hozir shukrlarda yashayapsiz. Masalan, bu kunlar hozir kim uchundir, qaysidir yoshlarimiz uchundir, qaysidir bir O'zbekiston burchidagi bir yosh uchun orzudir. Chunki bir paytlar men ham, bir paytlar siz ham bu narsani orzu qilganmiz. Nafaqat bu burchidagi, bu Toshkentda yashaydigan sentrskilar uchun ham orzu. Bu nafaqat O'zbekiston, mana hozirgi natijam butun dunyodagi ancha-muncha odam uchun orzu. Men buni bilaman, men buni uchun shukr qilaman. Men o'zimni 20 yoshimda nimalarga erishganimni bilan faxrlanaman o'zim bilan avvalambor. Chunki misol uchun Amerikada eng rivojlangan, eng imkoniyatli ko'p davlatda ham mani yoshimda manchalik ish qila olmaganlar juda ko'p yoshlar. Shuning uchun men juda ham o'zim bilan faxrlanaman, shukr qilaman. Ilohim oxirgacha shunaqa bo'lsin. I orzu qilishdan charchamanglar. Men ham qachonlardir shu kunlarni juda ham orzu qilganman, ishoninglar, juda ham. I meniki faqat orzu bo'lmagan, maqsad qilganim uchun ham
Alloh yetkizib avvalam bor shu narsani aytmasam bo'lmaydi, chunki men o'zim qilganman deb qolishni xohlamayman. Eng yomon ko'rganim men o'zim qildim. Ha, men anu olni Hojiboy Tojiboyev gapi bor, shu yeri chuqurroq haydaganimiz uchun paxta zo'r bo'ldi degan. Unaqa deyish xohlamayman. Alloh xohlagani uchun shunaqa bo'ldi. Rizq qilib peshanamga yozgani uchun shu yoshimda shu narsalarga erishdim. Vot. Zebo Rahimovani egosi qanchalik? Egosi? Ego. Ya. Keling solishtirib ko'ramiz. Bu endi masalan, Instagram olamiga, deylik, umuman san'atga qadam qo'ygan vaqtingiz bilan hozirgi Zeboni meni qanchalik bir-biridan uzoq, yaqin vaqt bu siz uchun qanchalik muhim bo'lish kerak o'z aslida bu narsa? Masalan, hammaga absolyutni kamtar insonlar, oddiy, sodda, samimiy insonlar hammasi yoqadi. Har doim yoqib kelgan va ha aytishadiki, har doim shunaqa bo'lib qoling, masalan, Zebo samimiy, kamtar qissiz, masalan, shuncha narsangiz bo'lsa ham unaqa maqtanmaysiz, juda ham samimiysiz, soddasiz deyishadi, to'g'rimi? Shunaqa gaplar bo'ladi. Lekin har bitta insonning egosi bo'ladi. To'g'ri. Va menimcha bu bo'lishi kerak. Sizning fikringiz qanaqa bunda? O'zi odamda hamma narsa bo'lishi kerak azgina-azginidan. Ego ham qaysidir ma'noda ishlatib turish kerak. Именно egosi kuchli odamlarga. Как hammaga nisbatan ham добрый, yaxshi, samimiy bo'lish zararli bu hayotda. Bu hayotda juda ham yomon insonlar bor. Ani yo'q emas, lekin to'g'ri, hammani ham nimadir sabab bo'lib yomon inson bo'lib qoladi, nimadir sabab bo'lib yaxshi inson bo'lib qoladi. Lekin o'sha yomon insonlar bor, yo'q emas. Hamma ham bitta odam uchun yaxshi, bitta odam uchun yomon, to'g'ri. Lekin siz uchun yomon insonlar bo'lib qolishi mumkin. O'sha odam siz uchun yomon bo'lishi mumkin. O'sha odamlarga siz egoizm ishlatishingiz kerak. U hislat sizda bo'lishi kerak. U narsa sizni как qamrab olishi kerak bo'lmasa ham, lekin u hislatni o'zingizdan yo'q qilib tashlashingiz kerak emas. Lekin juda ham ko'p xato qilasiz, juda ham ko'p qoqilasiz. Hammaga nisbatan bir xil samimiy bo'lsangiz. Men ham bir xillarga nisbatan juda ham qo'polman, juda ham shartda aytaman, yo'qoldi basharasiga ketaman. Lekin ular o'zi majbur qiladi shu narsaga. Lekin bu natijaga erishishim ham oson bo'lmagan. Manda oldim bo'lmagan shu ego, hammaga samimiy bo'lishga, hammaga yoqishga, o'sha boy aytganimdek, hamma kim hayotiga kirdim, bo'ldi, o'shanda yaxshi taassurot qoldirishim kerak degan narsa bor edi. Hozir ham bor u narsa, lekin ayrim insonlar uchun masu. Ayniqsa uni ko'rsatib qo'yish kerak ekan ba'zi. Ayniqsa, ha, ayniqsa ayrim erkak kishilarga, ayniqsa qiz bola. O'g'il bolalar bilmadim egosini qat'iy ishlatish kerak, men o'zim uchun javob berishim kerak. Men o'zim faqat shu ayrim o'g'il bolalar, ayrim erkaklar uchun shu egoimni ishlataman. Qachon oxirgi marta shunaqa bir to'qnashlik bo'ldi? Masalan, deylik, aynan erkaklarga nisbatan ishlatilishi kerak bo'lgan. Men o'ylayman, mana bunaqa gap bor. Qizlarga aytishadi, shtobi boshiga qanaqadir gap kelsa yoki u haqida qanaqadir gap so'z bo'lsa, o'zi aybdor. O'zi aybdor deyishadi, masalan. Ha, o'zi aybdor bo'lishi ham mumkin, lekin. Yo'q, har doim emas, lekin mana masalan, Zebo Rahimova haqida ham shunaqa bir deylik gap tarqalsa, shunga Zeboni o'zi aybdor degan bir jumla to'g'ri keladimi? Masalan, sizda. Xo'p. Harakat qilaman, men iloji boricha mana shu san'atga kirib kelganimdan biri negativ olmasligi o'zimga negativ qoldiradigan hislat harakat qilmaslikka harakat qilaman. Men uchun bu juda ham jiddiy narsa. Men haqimda qanaqadir negativ gap tarqalsa yoki kimdir negativ fikrda bo'lsa, bu yomon qiz yoki buni tarbiyasi yo'q yoki bu ota-onasi tarbiya yaxshi bermagan, men o'zimga ham, ota-onamga ham yomon gap olib kelishi juda ham yomon ko'raman, juda ham xohlamayman. Mening hozirgi kunda eng yomon negativim shu semirib ketyapti degan. Boshqa hech qanaqa negativim yo'q. Men oqlamayman qaysidir ma'noda. Manda ayib yo'q, lavi ishirib olgan, mamat ochib olgan, o'tirib olgandek tor tang'iz kiyim kiyib, mani qalbim toza, mani shunaqa deb o'ylashadi, nima qilay? Mani hamma shunaqa deb o'ylagani uchun boshqacha bo'la olmayman deb to'rtta ko'z yosh oqqizib, men ishonmayman unaqa odamlarga. Men ishonmayman unaqa qizlarga. U qizlar o'zi aybdor rostdan ham shu gaplar chiqishiga. U harakat qilsa chiqmasdi shu gap. Mana shu narsa uchun povod yaratib bergan. O'zi shu narsa uchun povod yaratib bergan. Insonlar nimaga? Yo, o'zi to'xtanglar, bu shunaqa prosta bu pul topish kerak-da, buni hech kim puli bilan ta'minlamaydi. Shuning uchun ochiq kiyinadi, shuning uchun tor kiyinadi. O'zi lekin qalbi toza. Unaqa narsa yo'q.
ochi kiyinmasdan ham normalni pul topsa bo'ladi to'g'ri yo'l bilan. U oqlamaydi, uni boquvchisi yo'qligi, uni eri yo'qligi, u ajrashgani, uni bolasi borligi, u ochiq kiyinishini, u tor kiyinishini, odamlar u haqida gapirsa, u yo'q, men yaxshi qizman deb to'rtta ko'z yosh oqizib qo'ysa, u ko'z yoshi uni yaxshi qiz degani emas, tushunasizmi? Odam o'zi har bitta narsaga sababchi bo'ladi. Bu hayot hammasi sabablardan iborat. Hamma narsa nimadir sabab bo'lib bo'lgan. Men diniylashgim kelmayapti, lekin diniy gaplar gap ketyapti, nima qilay? Yo'q, bu diniy emas, har bir odam o'zi. Yo'q, bu diniy emas, men shu uchun javob beradi. Javob beradi. Yo'q, javob berishda ham emas. Dilbar Zakirova. Umid Zakirov. Zakirov TV podcast. Вот, mana shunaqa narsalar bor. Bu hayotda qilmasang, qilmasang bo'lmaydi. Nimadir sabab bo'lishi kerak. Mana juda ham ochiq va yaqin misol keltirilyapti. Aynan o'sha gap uchun. Da, bu bilmadim. Odam, har xil odam bor, boy aytganimdek. Lekin yomonlarni anaqasi, nima derdim, soni yaxshiligiga nisbatan ancha kam deb o'ylayman bu hayotda. O'sha yomon odamlar sizni yomon deb o'ylasa, bu hech narsani hal qilmaydi. Lekin butun jamiyat siz yomon deb o'ylayapti-da. Bu yomon, bu yomon, bu yomon, bu yomon qiz deyapti-da. Men kommentariyiz misol uchun 80% odam yomon deyapti-da. 20% odam hamma o'zini hayotida yashasin, nima burningizdan tiqurasizlar? Nima bu? Oy, o'zi biladi, o'zi javob beradi, tor kiyadimi, boshqa kiyadimi? Eslatib qo'yish bizani vazifamiz. Unga tor kiydimi, u ochiq kiydimi, eslatib qo'yishki u gunohkor bo'lmaydan u yozgan odam. Ey, iplos, normalni kiyin deb yozgan odam. U o'zi aybdor bo'lyapti shu narsa yozilishiga. Hamma narsada ham odamlar o'zidan o'zi o'ylab topmaydi. Menga kimdir misol uchun sen yomon qizsan deb yozmagan-da. Semir ketosan deb yozgan bo'lishi mumkin negativ, lekin sen yozsan yozmagan. Bu zeboni o'zini qo'lidagi bir holat emas. Bu narsani. Lekin mana misol uchun bu podkast chiqqandan keyin qanaqadir yomon odamlar, "Voy, ha, yo'q ekan-da buningda komment hoz kirib, hoz bor qilamiz-da. Zebo yomon qiz" deb yozib qo'yishi mumkin. Lekin chin ko'ngildan asos bilan sen mana bunaqa qilganing uchun mana bunaqa qizsan deb yozishsa, asos bilan u qiz o'zi aybdor. Вот. И mahalladagi xotinlar ham g'ibat qiladiganlar bo'ladi-ku, asossiz. Masalan, meni sovchilar kelsa, bu qiz kech keladi deyishligi asosli. Men u narsadan xafa bo'lmayman, chunki men rostdan uyga kech boraman, chunki meni ishim kech tugaydi. Вот, mana shu narsani aytib, meni yomonlashligi mumkin. Tushunasizmi? Bu narsaga men xafa bo'lmayman, chunki men o'zim sababchiman. Shu narsani nima tushunmaydi, qizlar men bilmayman, yig'lab o'tirishadi. Mani mana shunaqa debdi, anu g'ibatchi xotin. A deydi-da. Haqiqatni aytgan deb yozib qo'yilgan. Haqiqatni aytish kerak sovchiga. Kelgan qo'shni, o'sha qo'shni haqiqatni aytish kerak kelgan sovchiga. To'g'ri, o'zidan qo'shib yorsa, u yomon odamda. Ha, deylik mana. Lekin haqiqatni aytgan odamdan xafa bo'lmaylar o'rtoqlar. Ular nima qilsin endi? Shunaqasan, o'shaning uchun shunaqa dod hamma bo'ldi. Xo'p. Demak, xulosa bo'ladiki, sal oldin gaplashdik bu narsani. Zebo Rahimovaning hayotida odamlar nima deydi degan savol bor. Bor va buni ahamiyati ham bor. Da, odamlarning gapi men uchun ahamiyatli. Biz shu xalq uchun ishlayapmizmi? Xalqning har bir fikri men uchun muhim, qadrli. Ularni mana mentalitetimizda oldin misol uchun 80-yillarda maykilida, shortchiklarda yurishgan, to'g'rimi? Da. Ko'targan, ko'targan. Bu shoki bo'lib oxirida shu narsa bo'ldi. Qanaqasiga undan biz yana yopiqlikka qaytganmiz u. Yana deylik, masalan, zamon o'zgarbotdi, yana masalan, moda almashinib, yana bir-birini takrorlaydi-yu, to'g'rimi? Shunga qaytayotganda odamlar shokka tushib qolishadi-yu. Aynan o'sha davrda yashagan insonlar yana shokka tushishadi. Masalan, oyimlar, odamlar o'sha paytda bo'lishgan, yashashgan. Tishadi-di, akazitsim norasmlarini qarab qolaman. Aynan ota-onam emas, lekin o'sha tengdosh yoshdagi. Ma shokka tushamanmi? Da, bu deymini. Ko'rdingizmi? Bu mana o'sha paytda xalq ko'targan. To'g'ri qabul qilgan. Hozir to'g'ri qabul qilmayaptimi? Sen xalq ko'zi odammisan? Yoki qabul qil, to'g'ri qabul qilmasligini. Jamiyatni. Jamiyat qonun-qoidalarini. Yoki o'sha jamiyat qonun-qoidalariga nisbatan hatto bir keyin o'yla, fikrla, shu jamiyat bilan bir xil bo'ldimayman. Hatto bir kiyinish qonun-qoidalari. Aynan, ko'p insonlar bor joylarda, masalan, yurish-turish qoidalari boshqalarni hurmat qilish kerak fikrini deb o'ylayman. U masalalarda boshqalarga, masalan, ta'sir qiladigan taraflama. Вот. Tushunarli.
Xo'p, biz bilmagan, lekin bilishimizni istagan biror vaziyat, holat yoki de biror bir xabar bormi? Zebo Rahimovada. Bor, lekin mana masalan. Bormi shunaqasi masalan? Eh, qani edi shu narsani mani podpischiklarim bilsaydi yoki de mani muxlislarim yoki de mani yomon deb insonlar o'ylagan insonlar yoki de bilsaydi shu narsani aytolsammidi, hech joyi kelmayapti degan bir narsa qiynaydimi Zeboni? Ichidan. O'ylayapman hozir. Menimcha yo'q. Men o'rganganman, ko'nglimda qoldirmayman hech qaysi gapni. Shartni aytaman, qutulaman, yengil bo'laman, ketaveraman. Hali ko'nglimga bunaqa yomon narsalar kelmagani uchun. Yo'q, yomon emas, o'zimga yaxshilik bo'lishi. Ha, men naqaman, nimaga tushunmaysizlar degan narsa yo'q de-anu. Yomonlik deganda shu, anu, negativ emotsiya beradigan odamlarga unaqa narsa yo'q, o'zim ichimda ham. Lekin kak aytmoqchi bo'lgan yaxshi yangiliklarim bor. Nu, ularni o'zim profilimda aytaman, Zebo Rahimova profilida, Instagramdagi. Eskullada. Buni bo'lishingiz mumkin, mana. Eskullada post orqali, lekin o'zim ichimda qolib ketgan dard, men mamnaq odamman o'zi, bilishmaydi degan narsa yo'q. Mani men borimcha ko'ringanman xalqqa. Anu gapga men amal qilaman yoki boringcha ko'ring yoki ko'ringaning kabi bo'l. Bo'ldi. Tushunarli. Qaysi uchta so'z Zeboni eng yaxshi ta'riflay oladi? Uchta so'z. Uchta so'z. Uchta so'z. Uchta. Uchta. Eng yaxshilari, masalan, mehribon, rostgo'y, harakatchan, mehnatkash. Детский. Yo'q. Men o'zim detskiy deb hisoblamayman. Men просто hayotdan xursand bo'lib yashaydigan odamman. Hamma har bir daqiqada. Chunki bolalarni o'zi qalbi beg'ubor bo'ladi-da. O'sha qalbda qolishni xohlaganim uchun shunaqa detskiy bo'lib qo'yganman. Detskiy bo'lib qo'yganman, lekin detskiy emasman. Да. Xo'p. Detskiy bo'lib qo'ygan. Да. Xo'p. Shu so'z. Mayli, maqtamay. O'ylayman. Ikkitasiga otib, bittasini o'yla. Aytaveray mayli, qani, uchinchisini o'ylash boraman. Xo'p. Baxtli, shukurda bardavom. Uchinchisi maqsad qildimi, qiladigan. Chayni qila olmayapman, bitta so'z. Maqsad qildimi, qiladigan. Gapida turadigan deylik. Ikkita so'zda shu ham. Shunosmi? Bitta so'z dedingiz-ku. Ana jenskiy logika. Mayli, biz qabul qilamiz uchun nasibda. Xo'p, demak, keling endi sal o'zgartiray savollarni. Zeboni ismini qisqartirib chaqirishsa yoqadimi? Ya'ni Zebo debmi? Zebin so'zli ismingiz to'g'rimi? Masalan, qisqartirib. Ha, yoqadi Zebo deb chaqirishlik, yoqadi Zebo deb chaqirishlik yoqmaydi. A, demak, Zebo deb chaqirishga. Zebo deb chaqirish mumkin, Zebo deb chaqirish mumkin emas. Birinchi sinfdan boshlangandir. Men Zebini sevaman, men Zebini sevaman. Do'stga chiqib oldim. Da, xato bildingiz. Xato bildingiz. Do'stga chiqib oldim. Keyin o'sha maktabingizda sizni deylik Erkashoda qiz deb o'ylashganligi uchun boshqa maktabga o'tib ketgansiz. Men shuni tushunib ko'rdim. Nima? Shuni ko'rding? Mana shuni deyapman, har xil shu narsani tushunib. Fol bo'lmasmi, bo'ldi? Ha, ilm olmaganmiz, fol bilan 40 kun chilla saqlab. Odam iligim yo'q. Ko'rish anaqiz yo'qmi? O'qishchi. Ha, yaxshi. Zebon laqablari bormi? Laqab yo'q. Maktab paytidan bo'lmagan, sariq bo'lgan bitta. Ichu nima deganman? Sen qorasan-da, bo'ldi, yopilgan shu bilan tema-da. Sariq. Sariq, sariq chem. Qaray, sariq. Laqab emas. Qaray mana, saruv bola bor. Sariq qiz deb o'zgartirsak bo'lmaydi bizga Zeboni. Sariq. Yo'q, birinchi kirib kelganimda kelgan, ya'ni nima deb nik qo'ysam ekan deb, sariq qizsam ekan. Sariq kasalni bo'lishadi. Yo'q, sariq kasalni bo'ylashdan ham burun o'g'irlamaydiganman. O'zim manimni yaratdi. Da, manimni yaratdi. Va даже ismi buni plagiat. Nima bu, demasan odamlar deb. Zebo Rahimova, lutshe skromniy bo'lsin. Zebo Rahimova hozir kunda brendmi? Albatta, личный бренд. Ishni brend. Mana bu brend, bu yuz. Face. Eng qimmat brend hozirgi kundagi личный бренд. Ko'p narsa olib keladigan odamga. Ko'p boylar ham, ko'p mashhurlar-da, baxtli,
и zo'r emas qo'pol qo'yitsa. Chunki taniqli mashhur odam nimadir qilib keta oladi, nolga tushib qolsa ham. Boy odam nolga tushib qolsa qiyin. Bizga saloqsoro shu tarafdan o'sha bizning baxtimiz. Xo'p. Zebo ishi bitishi uchun majoziy ma'noda eshini tog'a deganmi? Eshini tog'a deish. Xo'p. Ishingiz bitishi uchun masalan, yoqtirmagan insoningiz uchun ham bir qanaqadir iliq munosabat qilganmiz deylik, masalan, biror bir ishingiz bitishi kerak, shu inson orqali bitadi va lekin u inson sizga yoqmaydi. Lekin masalan, deylik, uni inchuliklariga vaqtinchalik chidab turishingiz kerak, qachonki ishingiz bitgandan keyin u bilan ketasiz. Intervyu qachon chiqadi? Chorshanba kuni xudo xolisa. Diplomim bor, lekin javob beraman. Diplomim bor, lekin shunaqa javob beraman. Yalin, voy, yalintiradi ustozlar, tem bo'li kelmagan talabani. Yana va yoqadimi o'sha ustoz sizga, misol uchun. Bu eshin tog'a deyishga kirmaydi, bu. Amakini bu deyishga kiradim. Bu ekilgan olmani o'z chiqishi bo'ladi, tushunasizmi? Olmani o'z chiqish uchun olmani ekish kerak-ku, to'g'rimi? Ha, sabab. Shunaqa javob qilish uchun shunaqa sabab bo'lganmiz deb. Ha, bo'ldi deb. Endi xos kim ishi? Xo'p. Voy, xo'p, o'sha sabab bo'lgani bilan qarang. Ustozlar, atributga qo'yib bo'ladi-yu deydi. Yo'q, yalindi. Yo'q, mana bunaqa narsa-da. Atributga qilib qo'yib beraman deydi-da. Atributga qilib ketsa ham olmaydi-ku o'shani. Yalindirib bu yoqqa yuradi, ikki bo'lib yalindirib bu yoqqa yuradi. Atributkani olmaydi-ku. Xo'p, o'sha sabab nima qildim? Kech qoldim yoki kelmadim darsga-da. Xo'p, nima qilsam ustoz kechirasiz deyapman-da. Atributga yozib kelsam, ma'muncha deb bir tonni anu daraxtlarni kesilishiga sababchi bo'lib, shuncha kontrakt konspektni yozdirishadi. Daftar-daftarda. Xo'p, deb ularni yozib borsiz ham, lekin siz yaxshi emassiz. Siz telefon qilasiz, ustoz qatdasiz deb. Men istamasman deydi, ketasiz. Ertasiga kelasiz. Soat nechida ertaga insta bo'lasiz deydi. 9 da o'sha yerda bo'laman deydi. Bo'l, soat 9 da kelasiz. Men bunaq bashingizga nima qiladi, deymi? Deydi, dars kirib ketadi, de. Turas 1.5 soat eshigin tegdi. 1.5 soatdan keyin chiqadi de darsdan yana. Didi daftar olib. Qul ayoxonaga ketadi, ketdan yurasiz. Anu bizani bizani anaqamiz kodda-ku institutimiz. Azdan A blokdan chiqadi, C blokka boradi-da. C blokdagi 3-chi etajga chiqadi. Ketdan yurishingiz kerak, boshlanadi. Og'ir nuqtasini bosdingiz-ku. 3-chi etaj oxiriga, fa koridor oxiriga boradi, o'sha xonaga kiradi-da. O'tirib Demak, gumanitar farlardan qiynashayotgan ekan Zebo. Men aktyorskidan qiynalmayman. Xudoga shukr, o'qituvchilarim bir ham yaxshi, rektorimiz bir ham yaxshi, ularga rahmat aytaman. Yosh ijodkorlarni qo'llab-quvvatlashadi. Institut shijoyni kestashimiz. Boysan, boy. Shijoyni kestashimiz. Nima tushmaysiz menga? Men intriga qilishim kerak podkastda. Yet, o'xshatsak ishingiz degan umid ekan. Ertaga nimalarni o'qiyapsiz deb kommentariyalar. Zebo-man, siz bunaqa deb o'ylamadim. Ustozlardan kelgan hamma. Zebo-dan podpiskalar chiqib ketyapti. Zebo shokda. Qaytadan ko'rib chiqdi. 20 minut podpiskam yo'q, ustoz hammasi. Negativ fikrlar qolganda. Endi masalan, tushunmagan, bilmagan odam uchun zo'r montaj qilib bersa, Qosim aka? Ya, ana siz do'stmisiz, ishonmaysiz. Ko'rdinglar, shunaqa odamlar ham bor bu hayotda. Qosim akaga qo'shimcha bu intervyuga ishonmanglar, hammasi yolg'on. Qosim akaning alohida qozonlari bor. Albatta qilsangiz. Kelishmasangiz bo'ladi. Bu temiz sistema ana ham sistemamiz ham. Qistirmasa bo'lmaydimi? Shu joy ham qoladi, shu joy ham qoladi. Siz nima majib bu mavli keyin chiqarasizlar undan, podkastingizdan chiqarmanglar. O'sha anu eshin tog'i deganlardan bittasi biz bo'lamizmi deyman-da. O'zingiz ham bo'lgansiz-ku. Men to'g'rimi? Kestashingizsa hozir o'zingiz gapirib-gapirmang. Yo'lki mana nimadan qiynalmagan. Gumanitardan ham qiynalmaganman. Lekin borgan ekansiz-ku universitetga. Yo'q, u paytdan homilador bo'lganim uchun menga boshqacha qarashgan. Qani bu adolat? Qani? Qani adolat? Mani aybim erga tegmayotganimmi aybim? Ikki qat bo'lib. Siz ham bolangiz 4-tadan ko'tarib boradimi o'qituvchilar? Nima qo'yib berishgan? Olib boramiz. Nima qo'yib berishgan? Mana olib boraman. Yo'q, bu yerda insoniy xislatlar tug'yoni jo'shligi, jo'sh urganligi uchun mani bolam bilan ko'rib ishkan ko'zlar katta-katta ochilib kelgan. Men ham oyim bilan borganman bola bo'lib. Men menga rahmi kelmagan. Men ham bo'lidim-ku. Katta Zebo bola. Rostaram ne nima bo'lamanku men ham. Nechta farzand chiqmayapti? Bu yil emas. 3-chi kursda bo'lgan voqealar bu. Bu yil endi. O'rta bo'lib qoldik. Biz tashimiz ham o'ylaydi bu yil.
ham bo'ladi. Voy. O'qituvchilarim qo'yib bergan baholarimga rozimasman deb o'rishsa kerak, qo'ying. 3-chi kursda qiynalganman. 3-chi kursda. Mayli. Daholisi, qachon ani diplom ish qildinglarmi? Diplom ish qildik. Rejissura o'qigansiz? Yo'q, drama kinoman, aktrisa. Professional. Ustozlaringiz kim edi? Muhammad Aladdin Qunduzov. Aha. Necha yil o'lgan birinchi kurslar bizamda. Vot. Qaysi spektakl qo'ydinglar, adashmasam? Yulduzli turlar. Yarmigacha ishlab, keyin yarmini ishladinglar? Yo'q. Obshiy ishladinglarmi? Bitta ishladinglarmi? Masalan, yil yarmigacha, sizlar yarim yillikda qo'ymadinglarmi? Yarim yillik qo'ydik, yarim yillik ishlab, qo'yib, gastrol yurdi kursdoshlarimdan odamni 6 oydan beri. Amaliyotda. Bu spektaklda yo'q. Voy, bay deydim men ham. Просто men viloyatga boraman, vaqtim yo'q. Bayda rolini o'ynadim men ham. Главный kerakli personajlardan biri. Yaxshi. Xarakterli. Qiyin o'ynash. Esam o'qitib boring, hadlib olmadingiz. Yo, endi. Olmasam ham kerak bu podkastingizdan keyin. Rahmat kattakon. Ammo ustozlarimga sizlarni ko'rsaman podkastingizdan nima diplom video deysiz. Alohida ustozlaringizga kusuk-kusuk qilib kissak jo'nataman. Hamma o'ziga oladigan. Ya'ni edim, lekin Dilbar sizni yaxshi qiz deb o'ylagan edim kelguncha. Na, davom etamiz. Xo'p, biz bugun yaxshi suhbat qurdik va Zebo Rahimovani necha foiz tanidik sizning nazaringizda? Bilmadim. Может, 80%dir. Men o'zim ichimdagi narsani bekitadigan odam emasman, sirli odam emasman. Lekin baribir 20% bor. Hammaga ham aytilmaydigan shaxsiy hayot u. Lekin 80% bildinglar, chunki men juda ham harakat qilaman hamma bilan samimiy bo'lgan o'sha aytganimdek, yaxshi odamlar bilan samimiy bo'lishni xohlayman. Ko'rib turgan hamma odamlar menimcha samimiy, yaxshi insonlar. Shuning uchun harakat qildim, iloji boricha samimiy bo'lishga, ko'nglimda hech narsa qoldirmaslikka, har tomonlama o'zimni fikrimni bildirishga. Xo'p, Zebo, xudo xolisi, bugungi podkastimiz ham o'z nihoyasiga yetyapti. Sizga yoqqan, sizga javob berish uchun juda ham qiziqarli bo'lgan savol aynan qaysi? Xo'p. To'g'risinsam, ko'p hamma savol yo'qdi. Da? Da. Mana shu oxirgisidan tashqari. Men sirim ochildi. Kulminatsiya shundan boshlanadi. Aynanmas. Oxiri hech ko'rishadi, oxiri hech ko'rishadi. Siz bo'ydan bir kesiladigan gaplarim poylab o'tirish shekilli. Yo'q, bu yozmadik, necha chiqmaydi. Pomontaj buni o'ylamaydi. Ha, takoy mashina gapdan keyin uni qo'yamiz. Shunday bo'ladi desam. Hamma savol yo'qdi, zo'r. Boshqa bir intervyularingizga nisbatan takrorlanish bo'ldi deb o'ylaysizmi? Yo'q, yangi savollar bo'ldi hammasi. Idealni, как o'ylantiradigan ham, azgina xijolat qiladigan ham meni, kuldiradigan ham, xursand qiladigan ham, xafa qiladigan ham bo'ldi hammasi. Va men rahmat aytmoqchiman Zebo sizga. Bugungi podkastimizda biz Zeboni yig'latmadik. O'z aslida niyatim shu edi. Menimcha Zebo uncha-munchasi yig'lata olmaydi. Ko'pincha odamning eng yaqin nima deydi, tug'yonlari, ota-onasi deylik, oilasi bilan bog'liq. Shuning uchun biz bu gal bu bo'lganligi uchun boshqa intervyularda. Shuning uchun Zeboni bu mavzularda qiynamadik, lekin boshqa tomonlama Zeboni yana ham ochishga harakat qildik. Menimcha sizlarga bugungi bizning podkastimiz yoqdi va birinchi mehmonimiz Zebo Rahimovani yana ham yaqindan tanib oldinglar, o'zingiz uchun kashf etdinglar degan umiddaman. Va albatta men sizning haqingizda izlanishlarim davomida ko'pgina narsalarga ega bo'lganman. Va mana siz uchun maxsus sovg'am bor. Nega? O'zingizga o'zimiz tabriklaymiz. Podkastni endi tomoshabinlar yo'q. Qani? Xo'sh, birinchi sovg'am bering. Zebo Rahimova ikki xil rang yaxshi ko'radilar, yashil hamda fiolet. Shuning uchun. Voy, rahmat. Ichida ayuchasi bilan. Voy, mana shirinlik. Xo'sh, siz krupniyga qaratib yuborishingiz mumkin. Bilsin odam ichida nima borsa. Qarasangiz biror bir narsaga atab bilib qo'yarsiz shuni. Dilbar bergan edi deb. Kelib qo'yaman bu. Anaqa. Как раз men yaxshi ko'radigan narsa ichida panda i suv. Men suvsiz yashay olmayman, shuning uchun suv qo'yib bersangiz zo'r bo'ladi. Kelar joyimda suv ichib ketdi. Lekin rahmat kattakon. Albatta yonimda termos ham beraman. Olib kirdimmi termosimni ko'rsatinglar, obi qani qani. Qani maqtanaylik, maqtanaylik. Siz bor-ku, reallik meni juda ko'p kuzatibsiz menimcha. Iloj boricha. Termos olib kirmadik-a?
По-моему, нет. Обязательно. Бухамасымас. Авокадо! Авокадо, ли пижамаларым білесің қанша көп. Бұям сізге сауға. Buning ichida adyal bor. Bemalol bu joyga sayohatga chiqqaningizda mana orqada zamoka bor. Ochib ichidan adyal bemalol yopib ketsangiz bo'ladi. Juda ham nima? Qulay. Orqasida bu to'shakda. Ma'lumot uchun Zeboni ayuchalari bor, oilasi. Xonasida o'shanga. Oila a'zosi ketyapti. Buni Zakir yengisini boqib oldim mana. Oyim yetimlaring deydi-da mana yurishlarimiz. Yetimlaring. Yana bitta yetim so'z topildi. Vot. Ana. Vot adiyolcha. Adiyol. Bu lekin mani mashinamda turadi 100%. Chunki qatlagadir aylanganlari chiqqanda yuqoroq kin hozir temboli hozir bahor. Mashinamda yopib olib yuraman. Agar postlarda bu joyda rasmni ko'rib qolsanglar, mana atmetga qilib qo'yinglar. Ko'rsanglar albatta. Kelganingizdan juda ham xursandmiz. Sovg'alar sizga yoqdi deb o'ylayman. Har holda harakat qiling siz uchun alohida individualni. Va bizani muxlislarimizga va o'zingiz muxlislaringizga so'nggi so'zingiz. Yo'q, so'nggi demaylik. Astag'firulloh. Yo'q, so'nggi demaylik. O'lgan ketolmayman men. So'nggi demaylik. Sizning muxlislaringiz, meni ham muxlislarim, har ko'p gap gapiraman bularga. Mayli, so'nggi demaylik. Samim. Samim. Xayrlashuv tilaklarim. Ha. Keyingi podkastda ko'rishguncha. Harakat qildim iloji boricha sizlarga samimiy bo'lishga va foydali o'zimni shu 20 ga kirgan va shu 20 yil yashab o'zimcha bilgan bilimlarim ozgina bo'lsa ham sizlarga ulashishga harakat qildim. Podkast foydali bo'lishini niyat qilib kelgan edim. O'ylaymanki, niyatimga erishgandirman, balki endi bu sizlar berasizlar fikrni. Kommentlaringizni o'qiyman, xafa qilmaysizlar degan umiddaman. 2-3 oydan keyin bu ortiqcha vazn bo'lmaydi, uni yozmanglar. Bo'ldim. 2-3 oydan keyin kommentariy bildiradigan insonlarga. Masalan, yaxshi ko'raman. O'rtoqlar, shu bilan bizning podkastimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kommentariyalarda albatta Zebo Rahimova uchun ajoyib tilaklar, ajoyib kommentariyalar, izohlar qoldirasizlar degan umiddaman. Va albatta bizni boshlagan ishimiz uchun ham o'zingizlarning fikrlaringizni bildirib o'tinglar. Albatta, Zakir TV podkastiga obuna bo'linglar. Bundan tashqari bugungi mehmonimiz Zebo Rahimovani Instagram tarmoqlari xosh qo'y tush ola turuvdi. Xosh chiqadi. Chiqadi, kutinglar, kutinglar. Zebo Rahimova yozsanglar chiqadi o'z birinchi. Zebo Rahimova yozsanglar. Galichkasi bor, profili meniki. Stop, galichkani sotib olganmiz. Albatta, zarul shtoli shuncha dokument yig'ib o'tirib, 8 dollarmi oyiga? Ha. Vizandan yechib o'tiraz, zarulmi unga dokument yig'ish kerak ekan, anu o'zingizning mashhurligingizni bilintirish kerak ekan, Google'ga qanaqadir Wikipedia'ga kiritish kerak, zarulmi, o'zini sotib olgan yaxshi. Vaqtim meni qimmatroq 8 dollarda, o'shaning uchun ulchi sotib olaman. Nima narsadan? Xulas. Shu bilan bizning podkastimiz o'z nihoyasiga yetdi. Oxirida? Xayr. Yet. Ha. Paq. Umid birinchidan unaqa katta notada boshlaymiz deb aytmadingmi? Samimiy gaplashamiz. Bolalikda nima qoldi, bolalar? Kollejda o'tgan umrimmi? Kimdir kelib 9 yil maktabingni qaytarib beraman desa alishmayman. Oke, men ham bloger bo'lmoqchiman, menga ham o'rgating, men ham. Nimaga desa? Shu gap, odamlar nima deydi degan gap hayotingizda qanchalik muhim? Lug'at o'rgan, to'xta baho deganman. Men qo'ssan deganman-da. Kimoli blogerlikni ta'oldimi? Savollar qiynab qo'yapti yo. Arzigimagan pulga yo'q bo'lib ketib qolishgan. Arzon ekan-da, degansan-da ichingda bo'ladi, arzon ketib qoldi shu odam degan. Shu bo'lsa vaqt keladi-yu. 50 yoshda ham aslan bloger bo'lib bilmaymiz-ku. Albat Zakirova. Umid Zakirov. Zakirov TV podcast.